Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan men bugun Apex Gamer va bugungi videomiz boshlandi. Bugungi videoda sizlar bilan Minecraft o'yini o'ynab mazza olishga harakat qilamiz do'stlar. Videoni ko'rishdan avval har doimgidek kanalimizga obuna bo'ling. Unda biz videoni boshladik. Xo'sh, bugungi videomizda sizlar bilan Ajdar o'rgatuvchilari multfilmidagi modni tekshirib ko'ramiz. Bu mod bizga drakonlar va drakonlarda uchish imkoniyatini beradi. Va biz birinchi o'rinda drakonlarni qo'lga o'rgatishimiz kerak bo'ladi va bu unchalik oson bo'lmaydi. Va har doimgidek birinchi ishlarni daraxtlardan boshladim, keyinchalik boshqa ishlarga o'tiramiz. Biz qishli joylarda respawn bo'lganligimiz sababli bir xil narsalar bizga minus bo'lishi mumkin. Ya'ni ovqatlar topish, yana suvlar degandek, yana ko'proq moblar. Shu sababli ozgincha qiyinroq bo'ladi. Ana dragon akalar. Ikki boshli dragon. Multfilmni menimcha ko'rgan bo'lsanglar, menimcha biz buni sekin oldiga sekin borishimiz kerak, bo'lmasam ana ketdi. Yo, uchib ketdi. Uchib ketdi akalar. Keyingi safar yana bitta turini ko'ramiz. Ana yana boshqasi. Mana sekin boramiz, sekin. Kot. Qani. Hop. Bitta go'sht berdik, ikkita berdik, uchta berdik. Yana go'sht bormi? Yaxshi, sigirni o'ldirdim, yaxshi. Mana bo'ldi o'rgandi akalar. Mana yuraylar chiqdi. Bo'ldi akalar, mana shu drakon endi bizlarniki bo'ladi. Faqat bunga egar kerak bo'lar ekan uchishimiz uchun. Tabiiy holat o'yvami nima? Bu drakonni menimcha teri bo'lsa kerak, drakonni tangasi bo'lsa kerak. Menimcha bu ham bizga foyda bersa kerak. Madriga solsa kerak menimcha. Mana semiz drakon ko'rgansizlar multfilmda. Buni ham boqib olamiz, faqat hozir emas. Hozir unga egar yasaylik. Mana drakon ham bor ekan. Uchib ketdi. Buni ham o'rgatamiz akalar. Buni ham o'rgatamiz. Kakras temir kerak edi bizga. Egar yasashimiz uchun temir kerak, короче, qanaqadir ter kerak yana. Lekin kechqurun tushyapti. Bu yomon degani, chunki bu qishli biyom, skeletda chiqadi zaharli o'qlar bilan, bilasizlar. Mana bitta portal, hozir sanduqda nima bor ekan tekshiramiz. Yomon emas. Men undan ham zo'rroq narsa kutdim, mayli, yo'dan ko'ra bor. Skeletli, voy tez qazi, tez. Akalar yerga kirmasak bo'lmaydi akalar. Umuman hech narsamiz yo'q. Bo'ldi, mashtazgincha yerni ertalab buguncha yashab turamiz endi. Xo'sh, akalar, biz ham bunaqa forge yasashimiz kerak. Bu, короче, 8 ta tosh, ya'ni dragonni teridan yasalar ekan. Shotdan biza anaqa nima deydi, bundan egar yasalar ekanmiz. Bizga ter kerak, 3 ta ter. Ertalab bo'ldi. Sigir. Yes, akalar, bizga ter kerak, ter ber menga, o'y sigir. Men bo'l. Hop, nechta ter? 2 ta ter yaxshi, bemalol yetadi menimcha. Bo'l, ber. Sanam. Hop, 4 ta ter yaxshi akalar, bo'l, yetadi joyi. Akalar, mana yasadik va nihoyat biz kutgan onlar keldi. Chiqay. Xo'p, mana shuni bizib olaylik. Tezroq. Hop. Qani, opa, hop, ism beramiz. Xo'sh, nima ism bersak bo'ladi? 2000 years later. Akalar, короче, ko'p o'ylandim, taf deb qo'yamiz. Ya'ni buni ma'nosi akalar, baquvvat, kuchli, zor degan ma'no bildiradi qilar akalar. Mana akalar, bizda dragon o'tirdim. Xo'sh, qani. Mamlon qaranglar, turishlar. Bitta uchib ko'raylik, qani. Hop, bo'l. Katta. Mamlon qaranglar, vashshi zo'r uchargan-a. Tezligini. Mazza qolman bor, amini qaranglar. Bu tepadan ko'rinishi ham vashshi zo'r ekan lekin. Keyin aytmoqchi akalar, bu modimizda 7 ta yoki 6 taga yaqin drakonlarimiz bor. Eng qiyin topiladigani bu kemshik bor, o'sha eng qiyin topiladigan dragon hisoblanadi. Balkim yana qismlar olib buni toparmiz. Voy, faqat qishli daraxtlardan boshqa hech narsa yo'q-ku akalar. Nimadir topaylik. Nimadir bormi? Boydan beri qidiryapman. Qishloq akalar. Zo'r akalar, omadi keldi. Xo'p, sal yaqinroq boraylik. Kemshikmi? Akalar, kemshik. Topdik akalar. Birinchi qismni o'zida topdik akalar. Ishonmayapman men, boru. Qara, omadliman deganman, akalar, mana buni qaranglar. Akalar, bu modda bu topilish qiyin edi-ku. Qattan bu birinchi qismni o'zida topildi. Voshi, blin, akalar, topdiga qoyil. Turishini qaranglar akalar. Endi bunga bitta egar topishimiz kerak bor-ku. Qani. Bitta o'tirib chiqib ko'raylik, bitta qani. Tezmikan? Anundan tezmikan bitta tekshiramiz, qani. Xo'p. Ne tushib qoldik? Oldik, oldi. Bo'ldi. Bu qani ketdi?
Qani? Ha, ne ular ko'zi unaqa? Bu ketdi 1 2 3. Ne uchun? Ha, mana. Bu. Vuy, akalar vashshi tez bu. Olimdan ham tez ekan. Akalar, men omadliman deb bekor ketmayman akalar. Men bilib aytaman akalar. Akalar, biz boshqa joyga ketmasdan aynan shu qishloqda hukmronlik qilamiz akalar. Joyni kattalashtiramiz va shu yerda yashaymiz. Drakonlarni shu yerda anaqa yashab, kuchayamiz deydi-yu. Shunaqa qilib botdan chiqib ketmaymiz. Mashu menga yoqdi, mashu o'zimizniki qilamiz. Ey, bu yerda men endi boshlayman. Qani sanduqlarni titkilab chiqaylik. Oppa, qani izmirut bor ekan, kerak bo'lib qoladi akalar, olamiz. Akalar, uyimizni tomiga balkon qurdik. Nimadirlar bo'lib qolsa, mashinadan qarab kuzatamiz akalar. Bu yerda biz endi generalmiz. Kemshik bilan har xil territoriyalarni o'rganib chiqdik, temirlar, resurslar topdik va ularni qazidik. Xo'sh, qani endi tashqi. Uy, anu bu, qizil-a bu. Olov chiqaradiganchi, jahldor drakonlardan bittasi. Qo'lga o'rganamikin akalar, lekin hozir kerak emas lekin akalar, chunki go'shtimiz ham kamroq. Bu yerda go'sht yomon kam topilyapti, boru. Ferma ochamiz akalar, ferma. Mana akalar, qishga ferma tayyor. Ko'paytirsak bo'ldi mana. Menga bitta beramiz, bunga bitta beramiz. Bo'ldi akalar, mashaq ko'paytirib yuraveramizda. Ekin ishlari bilan ham ovora bo'lamiz akalar, chunki kerak bizga vay iplas. Ketdi bekordan bekorga. Mana shuncha temir akalar, bularni qazib olish shart. Qani shu bitta sigirga otib ko'raylik. Qanaqa kuchi bor ekan men bu kemshikka qani? 1 2 3 bitta otdik. Uy, shuni solmadi sigirga. Nega? Shuni qilmayapti. Voy akalar. Izmirut. Voy, buni ichida izmirut bo'lgan ekan akalar. Omadliligi bizni qaranglar akalar, sigir bizga top berdi akalar izmirut cho'ttaligini. Voy, shuncha skeletlar akalar. Akalar, hayron qolgan bo'lishingiz mumkin. Menda shuncha skelet suyaklari mana akalar sabab. Xo'shino drakonlarim ko'radi-da, skeletlarni hozir uradi. Qarab turinglar hozir. Qani kemshik bos, g'us kemshik. G'us, ana, o'ldiradi. O'ldiradimi? Menimcha o'ldirdi akalar. Yo, yonib o'lishdimi? Ana akalar, shuncha suya akalar. Shuning uchun ekinlarimiz tez o'syapti akalar. Yaxshi bu. Akalar, shu desanglar, kemshikka bitta anaqa yasab bersak, brenya. Hozir qarab turinglar, hozir kiyizamiz. Qani. Vuy, akalar, zo'r bo'ldi. Endi sal baqatroq bo'lsa kerak, shunga yarasha. Qani, uchib ko'raylik. Endi mana shu narsa ta'sir qilmasa kerak menimcha. Qani, bu ham akalar ter tashir ekan, ko'ryapsizlarmi? Mana qo'limdagi qora. Shularni ko'p yig'sak, o'zimizga brenya yasab olarkanmiz. Ha akalar, videomiz shu joyda tugaydi. Menimcha bugungi birinchi qism juda ham qiziqarli bo'ldi. Ikkinchi qism undan ham qiziqarli bo'ladi deb umid qilaman. Va kanalga siz obuna bo'ling. Mana kemshik ham so'rayapti. Men sizlar bilan bugun Apex MC bo'ldim. Hammaga xayr va hammaga omad.